Assalomu alaykum, прицеп ishqibozlari. Mana navbatdagi прицеп imizga рессор lar qo'yilib, ось lar qo'yildi. Bu прицеп imiz размер i 1,75 ga 3,5 metr bo'ldi. Bu прицеп imiz размер i. Ось larimiz российский буровой trubadan, рессор larimiz traktor прицеп ning рессор laridan, прицеп imiz ramalari konteynerning materiallaridan. Bu mini traktor uchun tayyorlangan ag'daradigan прицеп, o'ngga chapga ag'daradi. Mana bu ustki ramasi. O'sha yukni ag'darib beradigan ramasi. Bu прицеп imizni ham, xudo xohlasa, chiroyli qilib ertaga ступица larni qatirib, joy-joyiga mahkamlab, ballonlarni qo'yib, chiroyli qilib o'rnatib, yana bitta videosini chiqaramiz. Прицеп imizda ступица diskasi 24 bo'lganiki, ballonlarimiz 15 bo'ladi. Lasetti Cobalt ballonlardan bo'ladi. Рессор larimizni holati 9 talik pachka holatda bo'ladi. Mana holatlari, состояния si yaxshi рессор larimiz. Ось larimiz ham российский буровой truba 76 ligidan. Прицеп imizni materiali hammasi konteyner materiallaridan. Ступица miz ham 24 bo'lganiki. Qo'lyapti. Videomiz kengroq tarqalishi uchun лайк, подписка bosib qo'ysanglar, xudo xohlasa, yanada video chiqarishga biz ham harakat qilib, kundan kunga yangi-yangi videolar chiqarib, yangi-yangi videolarimizni обзор qilib chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Bundan keyingi boshlanadigan прицеп imizga ham materiallar keldi, ramalar kelgan. Xudo xohlasa, buni ham chiroyli qilib ertaga ramalarni boshlaymiz. Kimga qanday прицеп kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Nomerlarimizni ekranga yozib qoldiramiz. Bemalol shu nomerlarga telefon qilaverasizlar, ekrandagi yozilgan nomerlarga. Keyingi video обзор imizdagi прицеп imiz asallar uchun pavilyon. Buni ham ertaga to'liq video обзор ini chiqarib beramiz, xudo xohlasa, chiroyli qilib. Bu asallar uchun tayyorlangan pavilyonimizni ertaga video обзор ini chiqaramiz chiroyli qilib. Videomiz kengroq tarqalishi uchun лайк, подписка bosib qo'yasizlar. O'zbekiston barcha viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'on. Sizlardan лайк, подписка, bizdan esa video chiqarish. Hammaga omad, charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.